muborak ramazon oyining qutlug' kunlarida mamlakatimizning barcha shahar va tumanlarida kam ta'minlangan ko'makka muhtoj yurtdoshlarimiz alohida e'tibordalar ular uchun iftorlik dasturxonlari yozilib duolarda yurtga tinchlik xotirjamlik qut baraka so'ralyapti yurtimizning barcha hududlarda bo'lgani singari xorazm viloyatida ham nuroniylar bemorlar holidan xabar olinyapti Urgan shahridagi hamjihatlik mahallasida istiqomat qiluvchi tabarruk 95 yoshli darmonjon ona rahimova uni yo'qlab kelishganidan ko'ngli tog'dek ko'tarildi fayzli dasturxon atrofida iftorlik qilindi suhbatlarning bosh mavzusi esa ramazon oyining fazilatlari mehr muruvvat saxovat ilm ma'rifatning ahamiyati bugungi kunda inson qadrini ulug'lash borasidagi islohotlar samaralari haqida bo'ldi el yurtimizning tinchligi xalqimizning farovon turmushi bardavom bo'lishini tilab duolar qilindi bugun bizlarni xonalarimizda bir chiroyli iftorlik bo'lib turibdi yana onamiz ham sevinib o'tiribdi ming rahmat prezidentimizga ham biza xursandmiz bobojon bobojonovning uch nafar farzandi bor taqdir ularni o'z sinovlari bilan toblamoqda oila boshlig'ining topgan daromadi dori darmon kundalik ehtiyojlaridan ortmayotgani ham bor gap ularning xonadoniga yo'qlab borilishi o'ksik ko'ngillarga xushnudlik bag'ishladi albatta bitta ko'ngli siniq insonni ko'ngliga xursandchilik ulashishlik kabani tavob qilishlikdan ham savobi fazilati ortiq davlatimiz rahbarini olib borayotgan barcha islohotlarga olloh o'zi madadkor bo'lsin andijon shahridagi safoiy mahallasida istiqomat qiluvchi ne'matjon mansurovlar xonadonida ham viloyat bosh imom hativa boshchiligidagi mutasaddilar iftorlik dasturxoni atrofida jam bo'lishdi oilaning kam ko'stini butlash salomatligini tiklash muammolarni bartaraf etish bo'yicha suhbatlar bo'lib o'tdi odeymiz bunaqa nimalar rahmat alloh rozi bo'lsin bola chaqasini rohatini ko'rsin shunchalik mana izlab kelibdi xursandmiz ramazon duolar ijobat bo'ladigan oy andijon viloyatining ham barcha hududlarida xayrli savobli tadbirlar davom ettirilmoqda prezidentimizni tashabbuslari bilan olib borilayotgan odilona siyosatni qo'llab quvvatlagan holatda bugungi kunda xalqimiz orasida duosi ijobat bo'ladigan ko'ngli o'ksik insonlardan xabar olyapmiz qur'oni karimda ta alloh taolo sizlar o'zingiz yaxshi ko'rgan narsalardan infoq qilmaguningizcha yaxshilikka hargiz erisha olmaysiz ya'ni jannatga ki kira olmaysiz deb marhamat qilgan o'zbekiston musulmonlari idorasi samarqand viloyati vakilligi tomonidan dastlab samarqand shahar imom vosiy va zominiy mahalla fuqarolar yig'inlarida yashovchi kam ta'minlangan oilalar holidan xabar olindi kamtarona tashkil qilingan iftorlik dasturxonlari ham xonadon egalari uchun esda qolarli bo'ldi shuningdek saxovat tadbirlari doirasida poyariq tumanidagi xo'ja ismoil mahallasida istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga ramazon tuhfasi berildi ularning holidan xabar olindi muhtaram yurtboshimizning ramazoni sharifni yuqori darajada milliy qadriyatlarimizga muvofiq o'tkazish bo'yicha chiqargan qarorlarda joylarda ana shunday bir xayrli ishlarni muntazam o'tkazib borish bo'yicha ko'rsatmalar berilgan mana bugun biz imom buxoriy jomi masjidi tomonidan aynan ana shu mahallamizdagi bir qancha ehtiyojmand insonlarni ko'ngillarini ko'tarishlik maqsadida ulardan xabar olib turibmiz alloh taborak va taolo o'zi qilayotgan amallarimiz dargohi qabul aylansin saxovat tadbirlari chelak shahridagi ahmad yassaviy mahallasida ham o'tkazildi iftorlik dasturxonlari atrofida dildan suhbat qurildi qo'llar duoga ochildi prezidentimizga rahmat hammani qo'llab quvvatlayapti shuntib dunyomiz turg'uncha tursin karmani tumanining zarafshon mahallasidagi 3 nafar nogironligi bo'lgan oila a'zolari istiqomat qiladigan bahodir ro'ziyev xonadonida ham ana shunday saxovat tadbiri tashkil etildi navoiy shahridagi muruvvat mahallasida yashovchi kam ta'minlangan oilasida bir nafar nogironligi bo'lgan to'ychi abduhaqov xonadoni ham ana shunday e'tibordan chetda qolmadi 16 yil yil yashaganmiz lekin mana shu prezidentizni nima nimaqildi rahmat yigirma patashim olib berildi bizlarga yordam qilib mana 3 xonali kvartira oldi. ollohga shukur arz so'raydilar lekin mahalladan ishxonamizdan hukumatdan, prezidentimizga katta rahmat shu kishiga borlariga shukur umrlari uzoq bo'lsin shuncha e'tibor bor ekan rahmat har bir odam e'tiborida xalqimiz uchun ezgulik birdamlik olijanoblik va shukronalik timsoli bo'lgan qutlug' ramazon oyining har bir kuni ana shunday savobli amallar bilan o'tmoqda albatta mamlakat rahbarining tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan bu kabi ulug'vor ishlar jamiyatimizda tinchlik do'stlik mehr oqibat va bag'rikenglik muhitini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi